Salom bolalar, sizlar bilan men har doimgidek Hammerman bolalar. Xullas, bugun nima qilamiz? Ko'ryapsizlar, o'zimiz qishloqda emas, yangi qishloqdamiz. Chunki nimaga aytayman, bugungi videomiz hozir biza TNT olamiz mana. Nega? Mana, mana. TNT olamiz va mana shu qishloqdagi hamma uylarni ustini TNT uyni tomini ustini TNT bilan o'rab chiqamiz. O'rab emas, qo'yib chiqamiz TNT. Undan keyin portlatamiz, qani qishloq yo'q bo'lib ketadimi yoki yo'q bo'lmaydimi? Demak, bo'lsam boshladik. Sizlar like, obuna bosib tursanglar, bundan ham zo'r kontentlar chiqaveradi. Shuning uchun подписка bosinglar. Крыша bo'lmay ko'rmanglar. O'zi ikkita uyda bo'ldik. Bir 5 minutlik video bo'ladi bu ham bolalar. Yo'q, mana bo'ldimi bolalar? Shorts qilamanmi nima balo? Ana, buning balandki bu. Ye. Bilmas kishi o'z kalachang ikki bo'lib qo'yaman deydi-ku. Ha, menga kir. Menga kir deyaptimi yoki deyaptimi? Nima deyapti? Qo'lni bilsanglar aytvoringlar. Ha, cho'ta bilmadim. Ha, menga kir deyapti-yu. Kommentga yozaveringlar, shuning javobi nima? Nima deb, ha, menga kir deyapti keyin. Sigma qilib yotibdi. Troll fake qo'yib. Tez menga kommentga yozib tushuntirib olinglar, biladiganlar. Bellat. Mashina o'tirib ham ziq qilib yubordi odam. San bir mashina ekan. Ah. Ah. Kallam qursin. Ana, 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 ana. Ana, ana, ana. Ana, ana, ana. Ana, ana. Villi. Let. Zayna boru. Mana bu. Hammasini endi ulab chiqamiz. Ketdi u bolalar. Tak, buni ulaymiz potga. Potga va turishini. Normatga ulaymiz. Ulagandan keyin buni pastga tushiramiz. Normatdan tushadi. Potdan tushib bu uyga keladi. Mana. Keyin bu uydan asta bu uyga o'tadi. Keyin bu uydan bunga o'tadi. Hech kim yo'q, mayli. Bo'ldi ana. Keyin asta ketayotgan paytimiz mana bu yerda ulab ketamiz. Bu yerda ham ulaymiz. Keyin bu yerdan bunga o'tadi. Hech qachon qishloq portashini ko'rmagan bo'lsanglar, mana hozir ko'rmay ko'rsataman bo'ldi. Yo, bana Hammerman deb yuborasizlar ko'p. Hammerman, Hammermanjon. Bola joyda shu kunlarda hamma ko'rinmayapti. Nimaga ekan? Boshladik Hammermanning qizig'i. Yo, bizaga ko'rsataymi, ko'rsatmaymi? Yo'q, ko'rsatmayman. Nega aytayim? Chunki sizlar like bosmayapsizlar. Like bosinglar, keyin ko'rsataman, kutib turaman, mayli. Mana like bosdinglar, obuna bo'ldinglar, qo'ng'iroqchani yoqdinglar. Ha, bo'ldi, ana endi boshlaymiz. Ketdi. Bijig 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 bijig. Bijig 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 bijig. Ha. Yo yo gada gada kuchu, gada gada kuchu, gada gada kuchu. Yo, bolalar nima bo'lyapti? Yo, WhatsApp. Ye, bo'ldimi? Tugadimi? Qani qishloq? Qishloqdan asar qolmadi bolalar. Qishloqdan asar ham qolmadi-yu. Asar qolibdi bitta ikkita, o'zi yo'q ko'ramiz bu asarlarni. Bing bing bing. Bo'ldi, asar qolmadi. Mana. Ko'rishinglar mumkin. Ye, mana asar. Qishloq qolibdi bolalar. Yo'q ko'ramiz qishlog'ini. Qishlog'i o'lib ketdi bechora. Yo, bana babam. Ana bolalar, qishloqni yo'q qildik. Ana shuncha qildik, mehnatimiz bo'ldi. Ana shu mehnat qadrlagan bitta layk, obuna bosib qo'yinglar bolalar. Sizlar nima ketdi? Shu tekin, ha? Shuncha mehnat qilamiz, shunaqa internet qo'yib chiqamiz, video qilamiz. Bitta ham layk bo'lmaydi bor. Tushunmayman bor. Obuna bo'lib ketsanglar bolalar, iltimos sizlardan. Obuna bosayotganlar, layk bosayotganlar, kattakon rahmat hammaga bolalar. Sizlardan bilan Hammerman bo'ldi. Hammaga xayr.